Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram bizni kuzatib turgan aziz din qardoshlar, barchalariga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu oyni fayzini hammamizga mo'l aylasin. Ramazon Qur'on oyi. O'zi Ramazon oyi Alloh subhanahu va taolo qadimdan muborak qilgan oy. Oylarni, kunlarni yoki ma'lum bir soatlarni boshqalardan, joylarni ma'lum bir joyni boshqa bir joylardan afzal qilish, muqaddas qilish yagona ushbu zamon va makonlarni yaratgan zotga xos ish. O'zi yaratgan, xohlagan joyini xohlagandek fazilatli qiladi. Uyni qursangiz, xohlagan joyingizni mehmonxona qilasiz, xohlagan joyingizni oshxona qilasiz. Xuddi shu kabi Alloh subhanahu va taolo o'zi yaratgan oy kunlarini o'zi istagandek taqsimlagan va fazilatli, ayrimlarini boshqasidan fazilatli qilgan. Nima uchun? Alloh o'zi bandalarga karam, rahmat uchun, rahmati bo'lgan edi. Makka mukarrama zamini hech qanaqa bir ko'kalam joyi yo'q. Bir sharqirab oqqan suv yo'q. Issiq joy. Lekin Alloh muqaddas qilib qo'ygan. Hamma tarafini oladi. Nima uchun? Alloh muqaddas qilgan. Boshqa butun bashariyat to'planib kelib bitta chiroyli bog'ni mana shu joy muqaddas desin bo'lmaydi. Muqaddaslik kasb qilmaydi. Xuddi shu kabi oylarni ham Alloh subhanahu va taoloning o'zi bir-biridan fazilatli qilgan. Ramazon oyi nafaqat Qur'oni Karim, avvalo barcha samoviy kitoblar nozil qilingan oy. Ibrohim alayhissalomga ham sahifalar, Musa alayhissalomga Tavrat, Iso alayhissalomga Injil Ramazonda nozil bo'lgan. Aynan Ramazon oyida ilohiy vahiylar nozil bo'lgan. Demak, bu oyni Alloh subhanahu va taolo ana shunday mukarram qilib tanlagan. Jumladan Qur'oni Karimni ham Alloh subhanahu va taolo aynan Ramazon oyida nozil qilgan. Endi oldingi samoviy kitoblar mansux bo'lgandan keyin ularning Ramazonda nozil bo'lishini zikr qilishga hojat bo'lmagan Qur'oni Karimda. Balki oxirgi kitob muhimi. Qur'on Allohning so'nggi kalomi shu oyda nozil bo'lyapti. Bo'lgan. Mana shu ta'kidlanadi. Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'an. Shahru Ramazon oyi shunday oyki, unda Qur'on nozil bo'lgan. Qur'oni Karim nozil bo'lishini o'zi bu oyni sharafli qilgan. Sharaf, ya'ni Alloh o'zi bu oyni tanlagan, Ramazon oyini. Va shu oyda Qur'on nozil qilinishi uni oldingi sharaflari ustiga sharaf. Uni asosiy sharafi mana shu Qur'on mana shu oyda nozil bo'la boshlagani bilan bog'liq. Ramazon oyi Qur'on oyi bo'lishining asosiy sababi Qur'oni Karim Ramazon oyida ikki daf'ada, ikkalasi ham Ramazon oyida nozil bo'lgan. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar: "Inna anzalna billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Biz uni Qadr kechasida nozil qildik Qur'onni deb Alloh subhanahu va taolo bayon qilganda, ushbu oyatning tafsirida Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar-ki, Qur'oni Karim Lavhul Mahfuzdan dunyo osmoniga Qadr kechasida nozil qilingan jumlatan, ya'ni to'laligicha. Ikkinchidan Rasululloh akram alayhissalatu vassalomga ilk vahiy ham Qadr kechasida nozil bo'lgan. Ya'ni Ramazon oyida. Ikkala nuzul ham Lavhul Mahfuzdan dunyo osmoniga nozil bo'lishi ham dunyo osmonidan Muhammad alayhissalatu vassalomga nozil bo'lishi ham Ramazon oyida sodir bo'lgan. Shuning uchun avvalo bu oy Qur'on oyi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taoloning o'zi xohlagan, o'zi istagan iroda hikmatga ko'ra bu oyni Qur'on nozil qilish bilan musharraf qilish barobarida Payg'ambar alayhissalatu vassalom, Jabroil alayhissalom boshchiligida bu oyni Qur'on mavsumi etib ummatga o'rgatib ta'lim berib qo'ygan. Faraz qiling, Qur'on nozil bo'ldi. Masalan, Ramazon oyida. Bo'ldi, shu bo'yi Ramazon oyini Qur'onga hech qanaqa aloqasi bo'lmasa qanday bo'lardi? Ramazon oyini Qur'on oyi ekani
to'liq namoyon bo'lmasdi. Shu kunda boshlanishda bitta vahiy nozil bo'ldi, tamom assalom. Undan keyin necha yuzlab vahiy bo'ldi. Qaysi oy, qaysi kun, hammasini muqaddas qilmaysiz-ku. Hammasini alohida bir mavsum qila olmaysiz-ku. Ana bu oyni Qur'on nozil bo'lishi, bu oyni Qur'on oy qilgan bo'lsa, lekin bu oyni asosiy Qur'on oy qilgan amaliy chora bu Rasululloh akram alayhisolatu vassalomning shaxsan o'zlarining namunalari orqali bu oyni Qur'on bilan o'tkazish joriy qilinishida namoyon bo'lgan. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar, Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom har yili Ramazonda Qur'onni Jabroil bilan birga xatm qilardilar. 3 ta rivoyat kelgan. Jabroil Rasulullohga Qur'onni o'qib berar edi. Rasululloh akram alayhissalom Jabroil alayhissalomga Qur'onni o'qib berar edi. Uchinchisi Jabroil bilan Rasululloh akram alayhissalom Qur'onni bir-biriga o'qib berar edi degan rivoyat 3 xil lafz ishlagan. Shuni muhaddislarimiz mana shu nuqtani e'tiborga oladilar, shuni ehtiyot qilib saqlashganda shu lafzni aytadilarki, bu uchala rivoyatda 3 xil bo'lishining sababi mana shu uchalasini jamlaganimizda holat to'liq gavdalanadi. Ya'ni Jabroil alayhissalom o'qib berib ketavermabdi. Yoki Jabroil alayhissalomga Rasululloh akram alayhissalatu vassalom o'qib berishi bilan ish bitmabdi. Balki ular bir-birlariga Qur'on o'qib beribdilar Ramazonda. Har Ramazonda endi masalan 1-Ramazon, 2-Ramazon, 3-Ramazon, qaysi Ramazon oylarida hali Qur'on to'liq bitmagandiku. O'sha kungacha nozil bo'lgan suralar, oyatlar xatm qilingan. Hali nozil bo'lmagani xatm deb bo'lmagan. Oxirgi Ramazonda Rasululloh akram alayhissalom aytganlar, Jabroil menga Qur'onni 2 marta xatm qildirdi. Bu ajalimdan darak deb bildim deganlar. Ya'ni mustahkamlash uchun shundoq qildi va men bu yil vafot etsam kerak deganlar. Bemor bo'lganlar. Ana Ramazon oyida demak Jabroil alayhissalom Rasululloh akram alayhissalatu vassalom bilan birgalikda Qur'onni xatm qilishni joriy qildilar va payg'ambar alayhissalatu vassalom o'zlari Ramazonda asosan Qur'on bilan band bo'lish barobarida sahobalarga ham shuni o'rgatganlar. Shunday bo'lib Ramazon haqiqiy tom ma'noda Qur'on oyi bo'ldi. Agar dastlabki vahiy Qur'onning dastlabki vahiysi Ramazonda nozil bo'lgani bo'yi bu oyni Qur'on bilan qaytib bog'lanmaganida bu Ramazon oyining Qur'on oyi bo'lishi demak to'kis bo'lmas edi va amaliy jihatdan siz bilan bizga Qur'on oyi ekani ahamiyat kasb etmay qolar edi. Tarixiy bir hodisa bo'lib o'tgan ekan, tamom masalan bo'lib qolar. Lekin Rasululloh akram alayhissalom ilohiy hikmat shuni taqozo qilganki, Qur'onni shu oyda nozil qilib, bu oyda ro'zani farz qilib, shu oyni Qur'on oyi qilib bergan. Rasululloh akram alayhissalatu vassalom boshchiligida. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo shuni iroda qilgan. Odatda masalan Muharram oylari haqida gap ketadi, masalan urush harom qilingan oylar va hokazolar. U oylarni fazilat, u oylar haqida masalan boshqa bir yoki mana boshqacharoq aytsak, odatda ba'zi bir hukmlar aytiladi. Masalan hajning mavsumi bor, to'g'rimi? Lekin hajning ham mavsumi bor, ya'ni Zulhijja oyida bo'lmasa haj bo'lmaydi. Ya'ni xuddi ro'zani mavsumi bo'lgandek, belgilangan vaqti bo'lgandek. Lekin haj oyi haqida masalan bu Ramazon oyi haqidagi singari Qur'onga bog'liqlik zikr qilinmagan. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyining ro'zasini farz qilgandan keyin Ramazon oyida ro'za tutinglar, kim oyini ko'rsa ro'za tutsin deb ketavermasdan bu oyda Qur'on nozil qilingani hidoyat uchun degan so'zni qo'shgan. Nima uchun desa, shu Ramazonni Qur'onga bog'lash uchun. Ramazon oyi Qur'on oyi bo'lishini ta'kidlash uchun aynan oyatni o'ziga shu ma'no kiritilgan. Ramazon oyi Qur'on oyi bo'lishining yana bitta fazilati, yana bitta ahamiyatli joyi shuki, endi bu hikmat istash ma'nosida. Ramazon oyidan boshqa vaqtda Qur'onga bunaqa quvvat topa olmaysiz. Bu Alloh shuni qilib qo'ygan. Qorilarni jamlab kelib o'qisangiz ham bunaqa xatm qila olmaysiz.
tinglovchida ham bu shavqni topolmaysiz. O'quvchida ham. Nimaga desa, bu oyda ro'za nafsni tarbiyalab turib, shaytonlar kishanlanib, mana buni hozirlik bo'lgani uchun ham bu oy haqiqiy ma'noda Qur'on oyi o'laroq o'tkaziladi. Agar mana shu tuganlik, atroflicha mana shu hozirlik agar bu oyga Alloh subhanahu va taolo tomonidan joriy etilmaganida, bu oyda demak, bu oyning Ramazon oyi ekanini biz bugungi holatdagi shavkat va shukuh bilan topolmasdik. Hammasi islom ummatiga berilgan fazilat.